Zararli havolalardan ehtiyot bo'ling. İçki ishlar vazirligi fuqarolarni keyingi vaqtlarda kun sayin ko'payib borayotgan fake botlarga aldanib qolmaslikka chaqirmoqda. Yana ham aniqroq aytadigan bo'lsa, kiberxavfsizlik markazi xodimlari tomonidan o'tkazilgan internet monitoringi davomida ayrim bank hamda mobil kompaniyalarning soxta havola va botlari aniqlangan. Bir necha kun oldin biz TBC bankining xuddi shunaqa fake botini topdik. Bu botning odamlarni o'ziga chorlaydigan tarafi shundaki, bu bot sizga shunday SMS xabari jo'natadiki, uni ko'rib siz lol qolasiz. Ya'ni u SMS xabarida shunday deyilgan. Siz agar mana shu havola, ya'ni ssilkadan o'tsangiz, sizga foizsiz kredit beriladi. Kreditning mablag'i esa 10 million so'mgacha. Siz plastik kartangizning raqamlari hamda amal qilish muddati va shaxsiy kodingizni kiritishingiz kerak. Bundan tashqari yana bir majbur tarafi plastik kartangizda 500 ming so'mdan 1 million so'mgacha pul bo'lish kerak. Bu albatta kulgili, chunki sizga pul bermoqchi bo'lgan odam sizdan pul talab qilayotganga o'xshaydi. Ammo shunga qaramasdan ko'pchilik fuqarolarimiz shu ssilka havoladan o'tishadi hamda mana shu firibgarlarning qo'liga tushishadi. Kiber firibgar tomonidan o'ylab topilgan mana shu botning o'zi sizga yana bir fake havola jo'natib, unga o'tishingiz bilan 50 ming so'm pul yutganingizni ma'lum qiladi. Yutuqni olishingiz uchun esa shaxsiy ma'lumotlaringiz va bank plastik kartangiz rekvizitlarini kiritish talab etiladi. Shartni bajarishingiz bilan sizga yutuq tez vaqt ichida yuborilishi haqidagi xabar keladi. Keladi-yu, ammo negadir sizning plastik kartangizdagi pullar yechib olinadi. Xayolingizdan o'tgan hatki aldandim degan fikr to'ppa-to'g'ri. Bu klik elektron hamyonining soxta havolasidir. Fuqarolar guruhlar tashkil qilingan, shu guruhlarda bir-biriga o'ziga yoqqan ma'lumotlarni jo'natib boradi. Ya'ni shu guruhda qaysidir a'zosi, guruh a'zosi unga havola tashlaydi. O'zi bilmagan holda unga kelgan havolani tashlaydi. Bu havola aslida firibgar tomonidan o'ylab topilgan zararli dastur hisoblanadi. Sizga kelgan SMS xabarnomani shu havolaga joylashtirgan vaqtingizda sizda shotingizga ma'lum miqdorda katta mablag' tushadi degan SMS xabarnoma kelib, odamni qiziqishini uyg'otadi. Shu orqali ularni mablag'larini talon-taroj qilish holatlari keng kuzatilyapti. Demak, ehtiyot bo'lamiz. Yana bir xatarli sayt aniqlandi. Bu orqali yuborilgan Beeline kompaniyasining havolasi yutuqlarni qo'lga kiritish haqidagi qiziqtiruvchi ma'lumotlari bilan bir qarashda aslidagidek ko'rinadi. Ammo ishonishga shoshilmang. Bu havola soxta. Aniqrog'i u haqiqiy elektronika do'konining rasmiy sayt havolasiga o'xshatib tuzilgan fake saytdir. Bu havolaga siz o'tganingizda sizga ajoyib bir taklif tushadi. Oldingizda bir nechta konvertlar turadi hamda sizga 3ta imkoniyat beriladi. 3ala imkoniyatdan bittasida har qanday konvertni tanlaganingizda ham sizga pullik konvert ochiladi. Ya'ni bu pullik konvertga ochganingizdan so'ng sizga xabar keladi. Siz 10 million so'm sovg'ani yutdingiz. Bizning Beeline kompaniyamizning aksiyasida g'olib bo'ldingiz deydi. Siz bu sovg'ani olish uchun o'tasiz va albatta sizdan komissiya uchun pul so'rashadi. Ya'ni siz 10 million so'mingizni olishingiz uchun siz qanchadir miqdorda pul jo'natishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni 500 mingdan 1 million so'mgacha. Ichki ishlar vazirligi kiber xavfsizlik markazi mas'ullari qayd etishicha, ayni davrda aholi orasida kiber hujumlarga nisbatan immunitetni oshirish zarur. Bu fuqarolarning kiber makondan, xususan ijtimoiy tarmoqlardan foydalanish madaniyatining shakllanishi bilan belgilanadi.